Bu olgandan beri shunday, borman yerim yo'q. Yana borsam buni ochamiz dedi. Bu yana 15 minut ichida bitdi yana. Нормально. Damazimiz kelibdi. Ichine suv kirib turibdi buni. Ichine suv kirib turibdi. Salondan yomg'ir yog'ami, мойка qilami, shu yerdan suv keladi oyoq tindan. Xudo xohlasa shuni kesani topatirmiz. Yuborgan yana. Mana suv keldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana shu boltchani gap turgandan bo'lib turibdi. Hozir buni tekshirib ko'ramiz. Mana buni qo'l bilan tutib bir qator tekshirib ko'ramiz. Mana quydik suv. Qo'llarni shu yerdan gap turibdi. Nechapti keldi Maryamdan? Kelmading? Topdik lekin xudo xohlasa yana. Shu qullabni ichidan gap turibdi ekan. Kelmadi rang suv. Yo'q. Yeni. Avariya ne bo'lmagan. Bu заводской ekan. Заводской наклейка si endi vaqt o'tgani bilan ochilgan o'xshaydi cheti. Mana bundan tozadan наклейка bosib beramiz, o'zini olib tashlaymiz, buni o'zini родной. Chetiga tashlab qilmasin. Mana suvlarni quydik. Ustalar ham maslahat, ya'ni shu yerda qullab joylarini ochganda обязательно shu arzimas narsadan ko'ringan narsa ertangi bugun katta nalar kelib tashlaydi, ya'ni ichine suv kiradi, sovuqda shamol kiradi. E'tiborli bo'linglar, xudo xohlasa. Главный kasalni topdik, lekin bu avariya bo'lmagan. Mijozimiz dim qiynalgan ekan. Bu qachondan beri bunday yotibdi o'zi? Yo'q yerlarni ko'rdilar. Ha, torpedoni olacaklar. Ova. Torpedoni olib 2-3 kun qoldirib berajak edilar mashinani. Ha, yaxshi. Xudo xohlasa shunday muammoli, shunday problemali narsalar bo'lsa, maksimal darajada bemalol aloqa chiqib kelaveringlar, avto eshikka obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham zo'r qiziqarli videolar chiqadi. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.